Tushda qalay ko'rishning ta'birlari. Kimki tushida ko'p qalayga ega bo'lsa, shu qalay miqdoricha unga dunyo molidan biror narsa hosil bo'ladi. Tushdagi qalay tovoq va shunga o'xshash asbob-anjomlarni bildiradi. Tushda shularga o'xshash narsalarni ko'rsa va ularni o'zining mulki ekanini ko'rsa, shu narsalar miqdoriga muvofiq xizmatkor va chorakor bo'lishga dalildir. Agar qalay eriyotganini ko'rsa, yomonlik bilan odamlarning tiliga tushadi. Ja'far Sodiq aytadiki, tushda qalay uch narsaga dalildir: foydaga, xizmatkorga, uy anjomlariga. Ko'rgan tushlaringiz ta'birini bilmoqchimisiz? Unda kanalimizga obuna bo'ling va kunlik video lavhalarimizni o'tkazib yubormang.